Tapchan so'raganlar bor edi, 500 ming tapchan. O naryoqda yana turibdi, yana 500 ming tapchan. Mana kimga molga oxir kerak? 420 ming mana. Так, металлолом ga kelib qoldi mana. 150 mingga beraveramiz. Sotadigan odam bormi? Мойка 100 ming. Так, vannaga, hammomga 1 million, tagi tepasi bilan pasti alohida olinadi, 1 million. Xo'p, ko'chyapmiz biz. Adres Nurafshon shahar. Так, Toshkent viloyati, Nurafshon shahar. To'g'rida Nurafshon shahar 7 kilometrda. Bu tomonimiz Piskent. Bu tomon Nurafshon. Так, eshiklarimiz ko'p. Hali hammasini ko'chaga qo'yganimiz yo'q. Ikki tabaqa eshiklar 300 ming so'mdan berib yuboramiz. 300 ming so'm. E'tibor beringlarda. 500 yozilgan, 500. 500 yozilgan, qimmat 500 ga 300 mingdan berib yuboramiz. Temir eshikimiz mana, temir eshik molxonaga kimga kerak mana? 500 yozilgan, 400 mingga berib yuboramiz. 300 yozilgan, 250 mingga berib yuboramiz. Xo'p, eshiklar juda ko'p. Biz ko'chyapmiz. Kelinglar, xudo xolisa. Narigi склад imiz ko'chyapti. O'sha ko'chish munosabati bilan o'tgan mebellarni sindirib qo'ymaylikda. Mana yangi joyimiz 10 sotik joy, xudo xolisa. Kelaverasizlar. Mana temir eshik 800 mingga. Temir eshik 800 mingga дом dan chiqqan mana. Olinglar. Mana навес larimiz. Asror aka, братан, респект sizga, rahmat. Sekin, xudo xolisa, rivojlanish tarafga qarab ketamiz. Seyf so'raganlar bor, temir seyf 700 ming berib yuboramiz. Nurafshonda ko'p narsani tekinga olib borib beramiz. Nurafshonda. Mana yana tapchanlar ko'rsatib o'taman. 500 ming so'm tapchan. Tapchan. Yana 500 ming tapchan. Olib qolinglar.